Agar bilsang, hakam bilan kendim olamdan o'tganda keyin men qaramog'imga oldim. Bas qilsang shu muncha shag'irlaysan. Siz akamdan olayotgan qarzingiz, siz haqqingiz bor-ku o'sha pullarga ham. Rahmatli akam ham ko'proq sizni yaxshi ko'rardilar. Sen buni qayerdan bilarding? Sen aqling bilan yurganimizda allaqachon kafanga dobolardik. Mayli. Mabodo, mabodogada ko'zing ko'ra boshlasa nima qilarding? Akingizni oyog'iga bolta urmang. O'zingizga tegishli ishlar bilan shug'ullaning. Shunda sizga ham bizga ham yaxshi bo'ladi. Hali akamning holiga maymunlar uyoqda tursin. Butun changal zor yig'laydi. O'sha kuni akamdan qarz olgandim. A, yo'g'i? Ha, xabaringiz bor-ku? Yo'q. Xullas akamga aytib qo'yasiz. Shu pulni olib qo'ya qoling. Aka-ukani o'rtasida qarz bo'ladimi? Keneye. Bugun qaysi tomoningiz bilan turdingiz? Siz tanimayapman. Hoy, tushunmadim menga nima qipti? Oling, oling. Bo'ynimdagi qarzdan qutulganim yaxshi. Olib bering. Yaxshi qoling, Keneye. Ha, Keneye. Qo'rqmang. Xavotir olmang, hech narsaga da'vo qilmayman. Sog' bo'ling. Kelin ayjon, rangingiz oqarib ketdi-ya. Shunchalik yuragingizni olib qo'ydim-a? Da'vo qilmayman. Kelin ayi, qanday qilib o'zimga tegishli bo'lgan mol-mulkka da'vo qilishim mumkin? Hech zamonda odam o'z boyligiga ham da'vo qiladimi? Agar yagona muammo siz bilan akam bo'lganida, allaqachon hamma narsani hal qilgan bo'lardim. Ammo Zubayda, bu boshqa muammo. Zubayda, amaga joniga qanchalik xalaqit berayotganingni bilasanmi? Dilbar! O Dilbar! Nima? Yana ichib keldingizmi? Ozgina. Nimaga buncha baxtsizman, Dilbar? Men kimga yomonlik qildim? Nima xato qildim? Hatto mushaga ham ozor bermayman-ku. Men nega unaqaman? Yo, senga ozor berdimmi? Biror marta bo'lsa ham ranjitdimmi? Yo, ranjitdimmi? Ay, yo'q. Ana. Hech kimni ranjitmaganman. Lekin men ko'nglimda og'riq bilan yashayapman. Bilasanmi? Men nimadan qo'rqaman? Nimadan? Ertaga o'lsam orqamdan hech kim qolmaydi. Farzandim yo'q. Shunga kuyib ketaman-da, Dilbar. Dilbar. Nima aybim bor ki shuncha jazo menga? Kulib yuraman, lekin ichimda dard bor, Dilbar, dard bor. O'zingizni qo'lga oling. Qo'lingizdan nima kelardi? Mayli, umid qiling, Xudodan so'rang. Beruvchi Xudo. Mayli. Boshqa nima ham qilardik?
Sen yaşa yansan. Sen umrini men bilen bir huda utkazma. Sen farzatli bulişke hakkın bar. Haklısın. Meden vazgeç. Farzatli bul. Beni ne bakılasam beni. Seni farzatli kıl almasam. Buldu. Sıkılmay. Haması yakışı buladı. Haması kudu odan. Koyun şu geplerini yürüyün. Ben izolin gittik. Beni sevasam mı? Yok. Beni sevasam mı? Sevasam mı beni? Sevaman deyip ay. Sevaman. Kanı yürüyün. Buldu. İhtiyat bulayım. Sekora. Yaxşıyam, sen varsan, canım. Ha. Tövbe. Kulma dişkin. Düşünme yapma o keyizge. Men yakıgen muamelesini körgeniz deydi. Tövbe. Men yana yakşılık kımakçı bab yürüp bana. Nemaymış? Keneyi can. Korkmayın. Hiç narsaga davo qilmaymanmış. Menga qarang, shu ukangiz o'zini kim deb o'ylaydi, a? Keyingi safar ostonaga bosh urib kelsa ham pul bermaysiz. Tushunarlimi? Bermaysiz. Bo'ldi. To'xtang, sizga gapiryapman. Biror nima deng? Nima deyman? Ha? Nima deyman? Biror narsa o'zgarib qoladimi? Ha? Oldu. Boşumu katırmaları. Şundakam çerçep gittim. Her sefer şuna kadıysız. Siz bilen birer bir maslahatam kıvam mıydı? Hiç uğrama ye. O da insan derken şu insan ki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Xo'sh, qarzingizni berdingizmi? Berdim onasi, berdim. Boplasiz. Qarzimdan qutulib oldim. Berib keldim akamning pulini. Yaxshi qipsiz. Dadasi, shu desangiz yaqinda, yaqin dugonamning tug'ilgan kuni edi. O'zimga yangi ko'ylak olmoqchiman. Nechiga kiryapti? Ayol kishidan yosh so'ralmaydi. Yaxshi, 18ga kirgandir-da. Ha-da. Xo'sh. Yaxshi o'ylabsan. Har xil ko'ylaklarda yurish kerak, bitta ko'ylakda yurish bo'lmaydi senga. Voy. To'g'risi kutmagandim. Hisoblab ko'rdim. Unchalik katta pul bo'lmas ekan. 1 million bir bo'lsa yetar ekan. Bo'pti. Olaver. Pul berasizmi? Yo, puling bo'lsa olaver. Pulim yo'q, lekin siz borsiz-ku. Meni xarajatlarim ko'p. Ro'zg'or. Hali kontraktga yetmagan joylari bor. Pul yetadigan joylar ko'p. 1 millionga ko'ylak bersam, yog'iga qiynalib yurmay tag'in. Bilgandim. Ha, sezgandim. Shunaqa deyishingizni sezgandim. Ha, bilgan bo'lsang, borib ko'ylakni olaver. Rahmat. Olaver ko'ylakni. Thank you.
Vay ölmesem. Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Bobur! Bobur! Oh! Turningdan nega o'tiribsan? Bobur! Hozir. Oy. Nimaga? Nimaga gapiring? Nimaga? Nimaga? Aka? Xotini meni tashab ketdi. Nega? Turing, turing, turing. Xudoni aytgani bo'ladi. Turing, aka, nima qilasiz? O'zi berdi, o'zi oldi. Aka, bu nima qilganingiz? İçkere kireylik, içkere gel. Ne yaşayışını istemeyim ben. Çünüyüm sen bugün. Yürü. Yaşayışını istemeyim ben. Kudayım. Şu kullar hem parmadı başımda. Kanı alıyorlar. Alıyorlar. Avukat ne yana koşuyor mu? Ne günü kadıysan? Ondan görüşkür kısayınca. Oğlum, bunu dadayla sonra. Dadamız kuşlu avukatı işini yoktırmıydılar. Ye. Al. Bo'ldi. Nonni botqizib yegan. Qorib turdi. Nonni buktirib yesang qorning to'yadi. Oyi, bo'ldi. Ovqatingni ye. Bitta sen qoluvding aql o'rgatmagan. Al. Yok. Mayim dormasma. Yok. Yok. Nima bo'ldi opa? Nima bo'ldi o'zi? Zubayda. Tinchlikmi? Tuzukmisan? Bo'ldi, tinchlan. Hammasi yaxshi. Qo'rqma, meni qizim. Qo'rqib ketdim. Bo'ldi. Hammasi joyida bo'ladi, qizim. Ey Zubayda, seni dastingdan uyqu bormi yarim kechasi? Bo'ldi. Ey borlaring. Bor, suv olib ket tezroq. Tezroq suv olib ketinglar. Bo'l. Amaki, yomon tush ko'rdim. O'g'lim, bu nima yotish, a? Ey bolam, ovqatim tayyor bo'ldi. Yur, ovqatlanamiz. Ovqatingni ye qol. Ishtaham yo'q ona. Shunaqa degin. Bolam. Seni yaxshi tushunib turibman. Bir yostiqqa bosh qo'yib chiroyli hayot kechirib turgan umr yo'ldoshingni yo'qotish qanchalik qiyin ekanligini yaxshi tushunib turibman. Men ham otangdan keyin ancha payt o'zimga kela olmaganman. Rostini aytsam, yashashga bo'lgan umidlarim ham so'ni bo'lgan edi. Ammo sen uchun, ukang uchun o'zimga kuch topishim kerak edi. Va men buni uddaladim. Endi sen ham uddala. Farzandlaring uchun irodali bo'l. Bu dunyo shunaqa. Yur bolam. Ovqatingni ye. Bu turishda kasal bo'lib qolasan.
Bolaların için yaşasın gerek, şunu yapsam mı? Dur kal. Hazır çıkalım. Bolam. Bono degani shu bo'ladi. Tohir akani yagona qizi. Juda ham erkatoy. Tushunarli. Men sizga qizi ko'rsatdim. Endi uni qanaqa qilib ko'nglini olasiz? Qanaqa qilib oldingiz? U sizning ishingiz. Ko'ramiz hali. Alo. Alo. Men to'g'ringdagi mashinadaman. Kelib o'tir. Yo'q. Kelib o'tir. Bo'l. Eshitdingmi? O'tir. Salom jongila. Qalaysan? Menda nima ishingiz bor? Avvalgidan ham chiroyli bo'lib ketibsan. Qo'lingizga ham, tilingizga ham erk bermay. Mayli. Xo'p. Ana u Land Rover ering yaxshi yuribdimi? O'sha Land Rover-ni?
tırnağa marzimisiz. Yok Hali onu sevip kaldım demesin buldu. Erim bugünden kiyen, sevaman da. Sevasan, koy sençi, külgümü kıstatma. Sen şunçaki, o ziyin aklaş için onge tekliğin çağı yok. Doğru mu? Şuna kabul işim mümkün. Neken hazır başkaca, ben onu sevama. Bilsen. Nega ondan haqiqatni yashiryapsan? A? Erim hammasidan xabardor. Seni farzanding borligidan ham xabardormi? A? Demak yo'q. Nega unga bu haqida aytmayapsan? Uni bepush deb eshitdim. Kim bilsin belki kucağı açıp gidiyorlar. Ha? Yani balamız ne? Boldi yetadi. O meni balam. Fakat meni balam. Tushundingiz mi? Erimga keladigan bo'lsa, vaqt soati bilan hamma narsani o'zim tushuntiraman. O tushunarmikan? Har holda erkak zig'ircha bo'lsa ham g'ururi bordir. Agar boshqa sassiz gapingiz bo'lmasa men ketdim. To'xta. Men maqsadga o'tmadim hali. Bolam qayerda? Qayerdaligi bilan nima ishingiz bor? Bolam qayerda? Yetimxonada. O senga kerak bo'lmasa, menga kerak, tushundingmi? Tushundingmi? Tushunmadim. Xullas, yetimxonadan keyin qayerdaligini bilmayman. Nahotki meni ishonadi deb o'ylasang. Qara, menga bolamni berasan, yoki hamma haqiqat yuzaga chiqadi, tushundingmi? Siz meni yaxshilab eshitib oling. Hech qachon bolamni sizga bermayman. Ey. Boshqa gapim qolmadi. Vay, aleyküm assalam. Assalamu alaykum. Vay canım bana. Asalım uzumlu. Sağınıp gittim kum boyu. Yakşı mısam? Yakşı. Çatamıyorsam uken kanı. Uxlab kaldılar. Vay. Buram şırın ne var ayız var. Buram seni yakşı kuradı. Manam yakşı kuramandı. Uşan çün kiramandı. Sen geçi o şop geldim. Hop. İç sıkını yavagin hop mu? Hop. Manı sağındın mı? Ha? Canım kep bir tak çağlayı. Canım, menam sog'inim. Bo'pti. Ayang yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. O'tiribdilar. Men endi boraman. O'tirsang bo'lardi, birgalashib o'tirardik. Yo'q, kech bo'lib qoldi. Oyim tez berib chiqqan dedilar. Rahmat, aytib qo'ygin. Sog' bo'lgin, xo'p, ukangni o'qib qo'y. Mayli, xo'p. Bu jon? Ke. Sülal apam, juda ham oyim o'xshaydilar. Ha, o'xshaydi bolam. Oyimga o'xshaydi. Salom. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyizga qarashay deb chiqdim. Oyingiz? Naqa demang? Oyimiz deng. Siz avval to'y qiling, keyin oy jonim deyman. Menichi? Meni nima deb chaqirsan to'ydan keyin? Bobur aka. Yo'q, begim deysan.
Bo'pti. Men bora qolay. Hozir oys ko'rib qoladilar. Xo'p. Ha, aytgancha oshxonaga qarasangiz, oshab chiqqanman. Yevoling. Osh? Ha, o'z qo'llarim bilan qilganman. Yaxshi. Xo'p bo'ladi. Faqat siz uchun pishirganman. O'shaning uchun o'zingiz yevoling, xo'p? Xo'p. Salom. Salom. Shunday ketarkandi. Tushunmadim, biz tanishmizmi? Yo'q, lekin endi tanishmoqchiman. Tanishmayman. O'qishlari yaxshi, Salim, mana. Qalay ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat. Qornim ochqaloyjon. Ovqat bormi? Ovqatim ana tayyor bo'lyapti. Sen yaxshi ko'rgan lag'man tayyor qilib qo'ydim. Hozir pishsa suzib beraman. Ola qol. Qayerdandir oshni hidi kelyaptimi? Ha, zilol aytdimi deyman, ha? Endi oyijon. Bering oyijon tushni. Oshimi? Ha. Ay, buni akangga olib qo'ydim. Akang oshni sendan da ko'proq yaxshi ko'radi. Endi anovi bolalikdagi hazil-huzullar, bolalikdagi o'yin-kulgular hammasi qolib ketdi, bolam. Xo'pmi? Tushunmadim. Nima nazar tutyapsiz? Zilolni aytyapman. Bo'yotdan beri hazil-huzul qilib yotibsan. Endi uyat bo'ladi ozgina. Oyi, men uni. Bo'ldi. Nima sen? Men bo'ldi. Bolalikdagi yoshlikda o'tib ketadi hammasi. Endi katta bo'ldilaring. Sal jiddiyroq bo'llaring. Tushundingmi? Banu? Banu? Kenaya? Qani sizlar? Kimdir bormi? Banu! Banu? Kine? Banu? Kine? Amaki? Mama, mama kızım, korkma, korkma. O'zingni bos, o'zingni bos. O'zingni bos. Qani yurchi? Yur. Yur aqal. Sekin, sekin. Ehtiyot bo'l. Bolam? Ishga ketyapsanmi? Ha, hozir ishxonamga borib qiladigan ishlarim bor edi. Voy, senga bir gapim bor. Maslahatli ish. Xo'p. Seni uylantirib qo'ymoqchiman, bolam. Oyo, hali vaqtli emasmi? Bu rahmatli kelinimni xohishi, bolam. Bunga qarshi chiqolmaysan. Men qarshi chiqayotganim yo'q. Shunchaki hali vaqtli emasmi deyapman, oyi. Bolam, sen qiynalib ketyapsan. Men seni bunaqa yurishingga chidab tura olmayman. Mayli. Xo'p, oyi. Xullas, bolam. Qizga qiziqmaysanmi? Kimligiga? Yo'q. Menga farqi yo'q. Kim? Kim deb so'ramasang ham, men senga aytaman. Zilola, qo'shnimiz. Oyi. Avjuda yosh qiz-ku. Uning ustiga men uylangan bo'lsam, oila qurgan inson bo'lsam. Bolam, hech narsa qilmaydi. Zilola bo'yitgan qiz. Yoshligi qoptimi?
hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat sen xo'p desang bo'ldi. Oye. U rozi bo'larmikan? Ha, nega rozi bo'lmasa ekan? Xo'p deydi. Sen rozi bo'lsang bo'ldi. Men hisob ko'raman, xo'pmi? Oye. Baribir g'alatida. Yosh qiz. Nega shunaqa deysan, ha? Nabiralarimga mana shu zilolardan boshqa hech kimni ko'rmayapman. Voy, haqiqiy onasiga o'xshaydi. Birgalashib ovqat yedi, birgalashib achomlashadi. Shu to'g'ri keladi, bo'ldi, boshqasi to'g'ri kelmaydi. Bilganingizni qiling, oyi. Xo'p, sen yaxshi borib kelgan, xo'pmi? Rahmat. Rostsana, bolam. Yaxshi ham vaqtida kelib qoldim men. Ulgurmaganimda kim bilsin? Zubayda qay ahvolga tushardi. Zubayda shuning uchun jimgina xonasida o'tirish kerak. Kelin oyi. Ko'zi ojiz degani uyda o'tirsin degani emas. Zubayda ham odam. U ham ochiq tabiatga chiqishi keladi. Tanasi boshqa dard bilmaydi deyishgani shu ekanda. Tolibjon, ha biz kun bo'yi uni ketidan yura olmaymiz-ku. Amaki, bo'ldi, kerak emas. Sopa solaman-ku men. Asalarini asali kerak-ku. O'zi kerak bo'lmay qoldimi, Kenaya? Kenayjon, ehtiyot bo'ling. Asalar uchib ketsa, asal yomay qolasiz. Esim qursin. Men haligi podvalda narsalarim bor edi. Kalit top chiqing. Ha, hop. Hop. Ha, shoshmang. Kenay, sekinroq harakat qiling. Shoshayotganim yo'q. Bemalol kalit top chiqavering. Ha, hop. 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 Amaki, boya asalari asal deganda nimani nazarda tutdingiz? Shunchaki aytib qo'ydim-da, jiyan. Hammasi joyida. Meni baxtimga chang sola. Hayotimni zulmatga aylantirib, yarim yo'lda tashlab ketdi. Hammasi iziga tushganda paydo bo'ldi. Abloh. Men seni shunday qo'yib yubormayman. Hali meni bilmabsan sen. Oldingidek himoyasiz ayol yo'q. Oldingidek himoyasiz murg'ak qiz yo'q. Yo'q endi. Mardon. Hali menga qilganlaring uchun, bolamga qilganlaring uchun javob berasan. Shunday tashlab ketganiga yaramas. Seni kasringa bolamni yo'qotdim. Bolamdan ayrildim, iflos. Yana uyga chiqmoqchi. Qanday inson bu, mahluq shayton. Hali senga ko'rsataman. Ko'rsataman. Bolamni hech qachon senga bermayman. Bolamni bergunimcha seni joningni olaman. Menga qilganlaring uchun pushaymon qildirmas seni. Xola, sen meni bilmabsan. Keramiz. Assalomu alaykum dada. Assalomu alaykum dadajon. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Charchamadingizmi? Yo'q, jazoro dasturxonimiz, ha, o'tiringlarchi. Ha. Xo'sh, charchamadingizmi? Dasturxon boshqacha-ku. Ha, endi bu yog'iga xuddi shunday bo'ladi dadasi. Ay. Nimani sharofati bilan? Sizni sharofatingiz bilan. Men uchun? Ha. Qoyil. Maosh olgandim dadasi. Ha. Shunga ozgina bozor xarajat qilib osh tamlab qo'ydik. Maoshing o'zingni ortmasdi-ku, oyisi. Ortar ekan dadasi. Ozgina bozor xarajat qilishimizga ham yetdi.
Yaxşı. Bir. Aşkor eli için bu masa? Hoş, hazır da. Kanı kızım, gittik. Biz hazır. Hop. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, oyingiz uydami? Ha, keling. Uyda. Bismillah, Rahman, Rahim. Men hammasini bildim. Nimani bilding, tushunmadim. Nimani bo'lardi? Qo'lingizdagi hujjatlarni aytayapman. Nega meni javonim titkilading? Nega? Voy dadasi. Hech ham javoningizni titkilaganim yo'q. Shunchaki yig'ishtirayotgandim. To'g'ri, siz bilan juda ham faxrlanib ketdim. Bo'pti. Bilibsan, endi jim yur. Og'zingni yum, tushundingmi? Agar og'zingdan chiqib ketadigan bo'lsa, men mana tayyorlagan narsalarim hammasi bir tiyin bo'ladi. Akam bilmasligi kerak, tushundingmi? Xavotir olmang. Men hech narsa ko'rmadim, hech narsa bilmayman. Xavotirga hojat yo'q. Shunaqa umid qilaman. Zubayda bilan qanday muammo bo'lishi mumkin? Zubaydani nima qilasan aralashtirib? Hamma muammo shunda bo'lyapti. Borib akamga aytgan, hujjat yig'yapti erim degan. Kechiring. Axir. Yo'q, yo'q. Shunmasang aralashma, ahmoq xotin. Kechiring, bo'ldi. Aytdim-ku, hech narsa bilmayman. Hech narsadan xabarim yo'q, siz xavotir olmang. Kechirasiz. Bor, choy poy qo'ygin. Xo'p. Qilmay o'tiribsizmi Zuhraxon? O'tiribmiz endi, nima ham qilardik? Aha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam. Yaxshi yuribsanmi? Rahmat, yaxshi. Sog' bo'lgin. Hayot shunaqa. Mana bir pasda kichik qizingiz ham katta bo'lib qopti. Ha. Qiz bola tez katta bo'lar ekanda. Sıkılmasdan o'tiribsizlarmi? Nima ham qilardik? Bahramjonga qiyin bo'ldi-da. Qiyin bo'ldi. Bolamga qiyin bo'ldi. O'rgana olmayapti. Ko'nika olmayapti. Nevaralarimni aytmaysizmi? Har kuni yig'lashadi. Baraka topsin qizingiz Zilolaxon chiqsa. Uyimiz nurga to'ladi. Bolalarim xursand bo'lib ketadi. Ayniqsa ana kuni yarim kechasigacha o'ynatdi baraka topkur. O'zi uxlatib, keyin chiqib ketdi. Hattoki ovqatini ham yedira olmadim. Yaxshi ham Zilolaxon baraka topkur bor ekan, ovqatlarigacha yedirib, uxlatib, keyin chiqib ketdi. Zilola bolalarni juda ham yaxshi ko'radi. Ayniqsa sizning nabiralaringizni juda ham yaxshi ko'radi. O'ylanib ketay. O'zi kelinim yaxshi ayol edi, bilsangiz. Ha. Ziloloxon bilan doim birga ovqat qilib, kulishib o'tirardi. Ha. Endi gap mundoq. Sizga qandoq aytishni bilmayapman.
Men Bahromjonga kelin qidirdim. Lekin navaralarimni o'ylasam birortasi ularga onalik qila olmaydi. Shuning uchun faqat mendan xafa bo'lmang. Iltimos, sizdan yana Aytori, nima gap, tinchlikmi? Zilolaxon, o'g'limga bersangiz, faqat iltimos, oxirgacha eshiting gapimni. Bolalarim Zilolaxonni juda ham yaxshi ko'radi. Ularga mehri tushib qolgan. Zilolaxonni ham mehri boshqacha. Shuning uchun keling, shu masalani hal qilsak, ikkalamiz demoqchi edim. Bilasizmi? To'g'ri-ku, lekin tushunmay qoldim. Axir Mayli. Men bo'lmasa dadasi bilan bir maslahatlashib ko'ray. Agar ular rozi bo'lsalar mayli deymiz. Mavodo agar xafa bo'lmaysiz, dadalari rozi bo'lmasa sizga va'da berolmayman. Mayli. Xo'p. Mayli, men majbur qilmayman. Faqat o'ylab ko'ringlar. Oyi, men ketvanman. Bonu? Ha? Qayerga ketyapsan? Restoranga. Voy, meni ham olib keta olasanmi? Voy, opa, o'ylab gapirsangiz-chi? Bir kami sizni yetaklab yurishim qoluvdi. Sog'indim. Xuddi o'zingiz bo'lgan qarang. O'ynab-o'ynab charchab qoldi. Ota bola rosa o'ynatmas. Keyin charchab uxlab qoldi. Kenayim? Ha. Tushunmadim. Nimasini tushunmaysan? Men Kenayini jazmanaman, chaqir. Yo'q. Ya'ni o'zingiz tushundingiz. Shunaqami? Ha, o'zingiz tushundingiz. Ammo ukangiz oshga pashsha bo'lishi mumkin. Gap so'zdan shuni hidi kelyapti. Menga qarang dadasi. Sizim otingizni qamchilab qoling.